Nimaga tashab o'tolmaysizmi? Mayli, chiqing. Rahmat sizga. Qizlar, ketdik. Sariga o'tib chiqib ketishim. Hoy, eshitdingmi? Agar hech kim hech narsaga temasa olar ekanlar. Hop, tek. Qaytadan qo'ymayman. Ana qo'ydingmi? Hamma aytsa, siz bilmaysiz. Sizlar o'tdi, siz bo'lganingizda boshqa gap. Shahzodasiga konsertga borganingiz, yo'ldan avtobusimiz buzilib qoldi. Ajab bo'pti-da. Sizga to'xtatardim.
bilasan kelasiga kelganmisiz qaraq. Qishloqning yigitlari yomon, ota bobolarimizchi kalla kesar o'tishgan. Oyjon, oy. Shu odatingizni qo'ymaysizmi? Keldingmi, bola? Nima ertalab kelsam, endi ertalabga cho'qlamasdan kutib turasiz. Nega seni kutar ekanman? Qaraganda bo'ldi shunaqangi qo'yatgan. Ha, o'ch kirin sovuqni yaxshi ko'rishini bilmaganimdan istamadim. Ajab bo'lsizda. Jonim, ay, ishlik bo'lgurga har yili borib turamasdan yiqilib qaytasan. Nima qiling, shu ishni xohlasam. Kirmaguncha qo'yib qo'yaman.
bergan qizni tanishamiz? Erga deyapkanimish. Yo'q, hali bunaqa gap yo'q. Yana bilmadim. Bizda qizlar maktabni bitirganmi bo'ldi, ushla o'tishmaydi. Yuradigan yigiti yo'qmi? Ha, qishloqda yigitlarni hammasi yo'qdi. O'zichi? O'zi ham duch kelgan odam bilan gaplashmaydi. Hech kimdan tortmaydi. Shuningcha birovni yaxshi ko'radimi? Yo'q, ayt, juda qiyin. Ertalabdan shahar sabzi bor o'g'ling.
سیزی هم کرده یا کن باره کن کن کچه گرامه گرم چون بر کشکان من کچه منه بگن که دیر شده سیگه همش کن sizga o'xshagan bir go'zal qizni tasqara bir yigit judayam yaxshi ko'radi. Lekin qizdan javob ololmay judayam qiynalib ketadi. Yigitlarga jazo berish uchun ham sizni kinoingizni ko'rish kerak, deydi. Thank you.
bugun kino ko'rsangiz hech kim kelmaydi aka. Nega? Raisnikida to'y bo'lyapti. Nima qildi? Shodiya raisning o'g'liga turmushga chiqyapti. Amin. Allahu Akbar. Boshqasiga tegib ketdi beyoba. Ey, kuymang. Sizda yigitga kimlar tegmaydi? Ha? Bo'lmasa birovdan kamchilik joyim yo'q. Topga tutganim 7 pustimga bemalol edi. Ammo bar. Og'zimni to'ldirib baxtliman deya olmayman. Sizni og'irligim tushirdim, oyi. Yuragim achishgandan gapiramanda, bola. Yolg'izlik yomon. Odamni ish ichida kemirib yuboradi. Jon oyi. Iltimos, meni tinch qo'ying. Shunaqa sanda. Iloha amin. Alloh o'z panohida asrasin. Allohu akbar.
ko'nglingizda bir dard bor o'xshaydi. Bejiz kelmagansiz. Topdingiz taqsir. Yuragimdagi dardimni birovga aytmasam xuddi yorilib ketadiganga o'xshaydi. Bunday paytlarda Allohga murojaat qilgan ma'qul. Domla, Alloh bor bo'lsa, qaysi qilgan gunohlarim uchun shuncha zulm qiladi? Bandasiga hech ham zulm qilmaydi. Qur'oni Karimda aytilishicha, Innalloha la yuzlimun nasa shay'an, valakin annas anfusahum yuzlimuna. Ya'ni Alloh insonlarga hech ham zulm qilmaydi, lekin insonlar o'zlariga o'zlari zulm qiladilar. Domla, balkim Xudoning ismidan chiqarganim uchun shu jazoni tortayotgandirman. Bundan buyog'iga Xudoni hamisha dilimda jon qilib yursam, o'ylagan maqsadimga erishamanmi? Inshaalloh erishasiz, inshaalloh. Qo'ysiz chi bunaqa gaplar.
İltimos, agar meni zig'ircha hurmatim bo'lsa, boshqa kelmayman. Meni ham iltimos, kelganimda haydamang.